Dostlar, barchaga assalomu alaykum. Ya'ni Namangan yo'lidagi mashinalar sotadigan, chap qo'lingizga keladigan mashinalar yoniga keldim. Bari 1 tonna 200. Undan tashqari zavodskoy propalisdan so'raganlar ko'p bo'lyapti. Bordlisidanmi, tentlisidanmi, xolodilnikisidanmi, qanaqasidan kerak bo'lsa, mana bunga o'xshagan zavodskoy propalisi hammasidan bor o'rtoqlar. Kelinglar, yoqsa like bosib qo'yinglar, kanalga albatta obuna bo'lish sizlarga chiqmasin. Umuman, bes problema. Variantga, barterga bemalol qilib berishadi o'rtoqlar. Bemalol qo'ng'iroq qilaveringlar xullas. Bordlisi dizlarmi, xolodilnikli dizlarmi, tentlisi dizlarmi, hammasidan topishib beradi. Dakmetalni, kakvalojni. Sog' bo'linglar. Biz Sof savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizning har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar boshlanadigan poshtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har birta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladida, poshtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoni ostida nomerlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Mana ko'rib turibsizlar, ya'ni 1 tonna 200 da makonaga keldim. Ondan tashqari zavodskoy propalisdan so'raganlar ko'p bo'lyapti. O'shalar uchun zavodskoy propalisidan iloji boricha topib, sizlarga syomka qilishga harakat qilyapman. 2012-yil Kia Bongo avtomobili 1 tonnaligi zavodskoy propalisi bordlisi. Ham metani ham bormi buni? Ham metani bor. Ham zavodskoy propan. Zavodskoy propan. Ham tentga ruxsati bor. Tentchi. Bor tentchi. Tenti ham bor. 11 go'nakimi bu? 11 go'nak. 11 go'nak, 575 000 yurgan konditsioner. Bor sidina qada kerak, bakov qizidi. Xo'p, o'rtada bar, orqada joylari bor mana. Rol holati. Zavodskoy propan ham metan. Ikkovda ham yuraveradi. 320lik bu, ha? 280. 1 tonnalikda bu chunki, to'g'rimi? 1 tonna 200 bo'lganda o'sha aytgan bo'lardi. Resol qo'shtirilgan, ha? Zavodskoy propanlarda ko'pchilik so'rayapti, o'shancha uni. Tayyor zavodskoy propanlarsi, tepada bagaj bor, xolosalarning tenti bor. Kraska qanaqa bunda? Kraskasi. Kosmetika qilingan, bozorga tayyorlangan, strashni udari yo'q bular. Narxi qancha endi buni? 15 ming, kami bor. Kelishtiramiz narxini, xudo xolasa. Nomer oldidagi narx deymiz. Ha, nomer oldidagi. Buni variantlari qanaqa endi? Telefon qilishaversin, kelishilaveradi. Bankdan ham bersak bo'laveradi, ha? Bank yo'q faqat. Barter variant qilamiz. Kelishsa bo'ldi. Xo'p, telefon nomerlarimiz Ashikomi hammasiga. Shu nomerlarga 93lik 490 61 68, 93lik 100 92 00 20 ga qo'ng'iroq qilaverasizlar.
kerak bo'lsa mana zavodskoy propolisi. Xo'p, bunday porter avtomobili necha yil? 2010-yil. Kapalaklisidan so'raganlar bo'lsa, kapalaklisi. Elektriskimi bu? Yo'q, butga qilib qo'yilgan. Ochilmaydi. Ochilmaydimi endi hozir? Ammo kapalak lekin ochilmaydi-a. Kraskasi qanaqa buni? Kosmetikami bu ham? Kosmetikaga sepilgan kosmetika. 10-11 mi yo 10 mi bu? 10. 490 ming yurgan, orqada joy, o'rtada bar, 26 talik? 33 talik. 33 talik-a? 33 talik. Sidinapadagi Bakoy qizida konditsioner. Bulut sorqali telefonda gaplashsangiz, tepada mikrofoni bor, bemalol gaplashib ketaverasiz. Ka bilmayman, biz suhbat olmaysiz. Orqa sensorlar, rul regulovka, xullas hamma yog'i bor. Metan bor. 200 talik, 285 uzunligi buniki ham. Mana holatlari. Kesilmagan ha bular ha? Kesilmagan, tiniq. Rosa telefon xira ko'rsatyapti. Balonlari yangi, ha? Toro yangi. Toro balon ham yangi mana. Qancha? 12.5. 12.5 kelishtirib beramiz. Ha, yo'lda qilib beriladi. Yo'lida qilib beriladi. Bu aytilish narxi sotilish boshqa narx bo'laveradi. Varianti barteri bor. Xo'p, bunisichi? Sotilda bo'ldi. 15.100 ga Qashqadaryoga. 2014 yil. Uzunidan. Uzunidan. Starex motori bor, metani bor, propan yo'q-a? Propan ham bor. Ha, propan ham bormi? Propan ham qo'ydirgansizlar-a? Ya zavodskoymi? Qo'yilgan-a? Starex motori qo'yilgan, motor almashgan 2014 5000 15500 ga sotilib turdinglar. Ha, 15100 mi? 15100 mana. Endi olib ketishamiz buni? Qarasak, dokumentga ketishdi. Ha, dokument uje o'tkazishyapti-a? Bu uzunidan ekanda bo'lgan, ha? Orqada propan, ikkita metan, u yoqda, bu yoqda metallari bor. Ichkarini ham ko'rib ko'ramiz. Ichkarida konditsionerlar bor, bar. Bakoylar bemalol qizdi ekan mana. Ham baland ekan-a bu, ha? Baland. Xo'p, bunisichi? Bu 2011 yil, 1 tonna 200 dan ko'pchilik so'rayapti. Mana 1 tonna 200 ligi mashinaga garantiya berishadi egalari. Tanirovkan olib tashaymizmi? Tanirovkan olib tashaymiz, lekin mashina haqiqatan ham nahodiy holatda. Olasiz, minasiz, rasxod qilmaysiz umuman. Balonlari yap yangi, metani bor. Kapalakli olasiz, yukni bemalol yuklayverasiz bunga. Yurgani 300 ming yurgan. Xo'p, orqada joy, tepalarda bar. Addenni bu yerda ham barchasi bor. O'rtada bar bor. Nechtalik bu? 38 talikmi? 38 talik. Sidinapadagi rep, konditsioner bor. Bakoy bo'yim yetmayapti buni. Balandligidan, ya'ni balandligidan bo'yim yetmayapti. Bu yerda roldirga lupa qilsangiz bo'ladi. Bakoy avtomatik qulflanadi o'zi mana. Qiziqqanlar olaman deganlar bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. 2ta, 3ta, 4ta, 5ta bor bundan. 1 tonna 200 har xili bor, bortiga xaridorligi bor. Ha, 1 tonna 200 likda bortligi xaridorligi har xilidan bor. Telefon qilishaversin, bitta pakazga chiqib qo'ygansizlar, ha? Ochmaymiz bortini. Borti uzunidan, ya'ni 320 ligidan, ha bu? 320. Umuman kami yo'q buni, rasxoti yo'q. Faqat oladi, minadi. Motor nechta? 138 talik. 138 talik. Remember motor, 200 talik. Gazi bor. Narxi? 14.5 kelishtirib beramiz. 14.5 ming kelishtiramiz xudo xolasa, ozgina. 14.5 ming. Bu yaxshi-ku, ha, naboru? Yaxshi. Mosha hech qanday kamchiligi yo'q. Chanqa kamchiligi yo'q. Yo'q, faqat bo'ladi buni. Generalni o'tkazib olish hammasi bo'ladi. Bo'laveradi-a. Bundan ham chiqib kamaytirib beramiz mana. Kelishtirib beramiz. Bu endi chiqdimi? Hali narx qilish kerakmi? Endi chiqdi, yaqinda chiqdi. Endi chiqdi-a bu, ha? O'zi yangi. Qamasiga bitta nomer mahir. Qanday o'tib beradi?
Bu nomerga, demak bu mashinaga, mana shu nomerlarga qo'ying. 200 kerak bo'lsa, shuni turib o'qish. Ha, 1 tonna 200 ligi kerak bo'lsa, mabodo sizlarga. Mana mashina nomerlarga telefon qilib, 93lik 925 08 00 ga qo'ng'iroq qilaverasizlar. 1 tonna 200 da turidan topishib beradi akalarimiz. Bo'lsa yil necha? 2012. 2012 yil Kia Bongo avtomobili. 1 tonnaligi. Bu ham ancha baland mana. Metallari bor. O'rtun uzunligi 285. Undan tashqari termizli. Yonida ham eshigi bor, orqada qo'sh balon. Umuman rasxoti yo'q buni, ha? Ramalari butun, kesilmagan, ha? Balonlar ham yangi ekan mana. Yap yangi hali. Ha, bir chiziqlari ham ochka yo'q mana. Nimalari bor? Popuklari turibdi hali. Zapaski ikkita zapaska baloni ham bor. Mana holatlari. Ham baland, ko'p yuk oladi. Ham baquvvat. O'zini motoridami bu? O'zini motoridami? O'zini motorida. 33 talikda. Qancha yurgan bu? 320 ming yurgan. Olasiz faqat minasiz bularda. Hech qanaqa ortiqcha yana rasxot qilmaysiz. 33 talikda mana konditsionerlar bor tepalarida. Bakoyda qilib qo'ysalar tepaga. Orqasida joylari bor, o'rtada bor. Tanirovkalari bor mana. Yesli shto kerak bo'lsa? Mashin hech qanday kamchiligi yo'q, motor xadovi. Umuman kamchiligi yo'q xullas. Bu narxi qancha? 14.5 ming kami bor. Nimaga bu bilan buni narxi bir xil? Bu 1 tonna 200. Bu 11, bu 12. Ha, yilida farqi bor, ha? Yilida farqi bor. Bu 12 yili. Kelishilgan narxda sotiladi albatta. Kelinglar, ming marta gapirgandan bir marta kelib ko'rganlaring afzal deydi. Kesalarning har turidan bor. Kelishtirib beramiz narxini. Endi variant deysizlarmi, barter deysizlarmi, o'zlari bilan kelib, shu yerda gaplashib kelishib olsalaring bo'ladi. Nechi yil? 2008-yil hali dinmi, Starex motor. 2008-yil Kia Bongo so'raganlarga 1 tonna 200 ligi hali dinligi Starex motor qo'yilgan, ha? Starex motor metallari bor. Buni ham bortun uzunligi o'sha 320 ligidan 521 ming yurgan. Barlar bor, orqada joy, teplarda luki bor. Starex motor qo'yib qo'ygan, sizdan podagrey, bako qizida, konditsioner, xullas, samaz bor, rul reglovka, bako ila avtomatik qulflanadi, elektr paketlar bor, xullas. Metan bor. Keptirmagacha ketib qo'yib qolsangiz, ha? Starex motor oladi menga qancha yurdi? Starex motor, ha? Ishlaydi bu? Ishlaydi, konditsioner. Konditsioner ishlaydi. Bu kesilmaganmi? Yo'q, yo'q. Chetdan ajratadimi? Ha. Kesilmagan. 1 tonna 200 xaladenlik olaman. 1 tonna 200 xaladenlik olaman deganlarga mana xaladenlisi. Bu narxi qancha endi buni? 14 ming kami bor, kelishtirib beriladi. Ya'ni 1 tonna 200 ligidan shunaqa ikkitali qo'sh risol, risoli bo'ladi, ya'ni risoli bilan bo'ladi. Hyundai'larda 1 tonnaligida, Kia'ning 1 tonnaligida yo'q bo'ladi bu. 14 ming kami bor, kelishtiramiz. Xo'p, telefonimiz. Shu nomerga to'radi, bemalol. Xo'p, bunisi 2013-yil. 2013-yil. Bu ham o'rtoqlar 1 tonna 200 ligi. Kapalaglisi bu. Metani bor, motor. 33 talik, ha? Bir ko'rib qo'yib. Ha, bunda ham oldir solib, ya'ni 1 tonna 200 ligida bo'ladi hammasida. 33 talik konditsionerlar bor, sidina podagrey, bakoylar ikkovi ham qizidi. O'rtada bor, orqada joyi bor. Qulflash, xullas, hamma yo'q bor, elektr paketlarigacha. Pollik chexol o'ziniki radnoy, zavodskoy holatida. Uzunligi bu ham xuddi shunday, bir xil hammasiniki. Holati. Mana holati. O'rtada stiklari ham butun. Ya'ni ochiq joyi yo'q. Kim va qo'yib ketdi? Mashina varib ketdi.
Ha, narxi chi buni? 16000 kelishtirib. 16000 kelishtirib beramiz, ha. Kelishtirgan narxlarda variant bir bor, ha. Kelishamiz, ha. Kraskalar yo'qmi? Kosmetika bilan. Kosmetika bir qator bo'lgan, xolos. Kosmetika hammasi bir qator bo'lgan. Sistemalar radnoylari ham bor. Ha, kraskasi tegmaganlari ham bor, ha, radnoylari. Xo'p, bunisi chi? Bu sotilgan. Ha, bu sotilgan? Necha pul ketdi? 15.5 1 tonna 200 lik o'rtoqlar. 15.5 menga sotilibdi. O'sha bortda hamma yo'q bir xil. Xohlasang bortda, xohlasang qala dedi, xohlasang gapalaylasan. Hammasini topib beramiz, ha? Bordi. Nargis chi? Mana, qiziqqanlar qo'ng'iroq qilinglar, albatta. Kelishilgan narxlarda sotiladi hammasi. 1 tonna 200 dizlar. 1 tonna 200 dizlarmi, 1 tonna 50 dizlar. Bundan tashqari mana bu yerda metan gaz ustanovkasi bor. Ustalarimiz ishlayapti, xohlasalaring metan qo'ydiradigan bo'lsalaring, metallar qo'ydirishlari ham mumkin. Avtotex xizmatlari, motor xadovi qilishlar 99 372 55, ya'ni 15-55 larga qo'ng'iroq qilsalaring, albatta xadovlarni ham qilib berishadi. Mana xohlaganlaringdan ko'rishlaring mumkin, lekin menga mana shu yoqdi. 1 tonna 200 likdi, mana shu yoqdi. Ham tik ekan, ham narxi ham unaqa qimmat bas ekan. Buni sotilgani hozirgi Starex motorlisi. Xo'p do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozoriga yetib keldik-da, Kia Bongo avtomobilidan boshladik. 2012-13 Kia Bongo avtomobili zavodskoy propanlasini syomka qilishni boshladim bo'lmasa. Ha. Undan tashqari ikkita metani ham bor. Xo'p. Salonni ko'ryapsizlar, juda tiniq holatda. Belgasini ko'ryapmiz, 2012 Kia Bongo. Konditsionerlar bor, sidina podagri, bakovoy qiziydi. Bundan buyog'iga kerak bo'ladi o'rtoqlar. Bundan tashqari mana addenni pultlari bor mana. Bongoni pultlarigacha bor. Qiziqqanlar qo'ng'iroq qilinglar. U yoqda ham pulti bor. Holati yaxshi, ideal holatda. Ya'ni tiniq bo'lib turibdi. Balonlari ham katta balonlardan qo'yib qo'yilgan. Ikkita moslangan. 1 tonnaligi lekin, bongoni 1 tonnaligi. Q85 o'rtaga metan qo'yilgan, ikki chekkaga metan qo'yilgan, yoniga mana zavod propan. Uning holati. Bu qancha yurdi endi aka? 191 ming yurgan. 191 ming yurgan ekan mana. Tiniq, tent ruxsatlari bor. Ha, puldan qo'shib bersalaring, ya'ni tent addenni ham sotilaveradi, bemalol. Qo'ng'iroq qilib tentiga qo'shimcha tentini ham sotib olsalaring bo'ladi. Xo'p, narxi qancha endi buni aka? Narxi 16 mingga beramiz. 16 ga beramiz. Naqqa. Variant? Chichcha-pichcha bo'lib yetmay qolsa, variantini qilamiz, ha. Telefon nomer? Yo'q, kechasi 2 da menga. Kechasi 2 da. O'g'il nomi 90 lik. 90 lik? 209. 209. 40-45. 40-45. Dokumentida muammo yo'q. Endi natarsi pul beradi. Natarsi pul sanar. Sizniki 700. 700 90 lik. 700 00 00 90. 90 raqamiga qo'ng'iroq qilaveradi. Xo'p, kraskasi qanaqa edi buni? Kraska tozami? 190 ming yurgan. 80 talik gazi bor, bitta 65 talik gazi bor. Ha, bitta 80 talik, bitta 65 talik. Undan tashqari propan ham bor, ha? Bo'ldi. Generalni beramizmi? To'g'ri, xolagan hujjat. Xolagan hujjat bor. Nomer bilan ham ketaveradi. Xo'p do'stlar, 2012-yil Hyundai Portet so'raganga, mana Hyundai Portet avtomobilining bortlisi. Chiroyli qilib sizlarga tanishtiramiz, metallari bor, balonlari yaxshi, 1 tonnalik, tent ruxsatlari bor, kraskasi toza kraskasi. Mana 2012 belgisi ham. Xo'p, rabochi o'zi minib yurgan, o'zingiz minib yurgan, ha? Orqasida joy bor mana. Qancha yurdi bu? Ha? 425 ming yurgan ekan mana. Xo'p. Bitta aka aytib o'tdi, mashinani, ya'ni qaytarilmasa kilometri eshik toshkangizda chiqmaydi deydi. Mana haqiqatdan aytgan turgan ekan, mana chiqmayapti. 33 ta motorda konditsionerlari sidina podagri, bakovoy qiziydi, orqada joy bor, addenni o'rtada bar, tushirsangiz bar bo'ladi, chiqarsangiz sidina bo'lib qo'shilib qoladi.
1 tonnalik. Kendi ruhsatları var. Zapas kesi yok ha? Oo, kaptı yani ya, kuyruğu var. Oo, da kuyruğu. Oo, ya tut, ah kaptı ya. Göz başını oturdum. Boldu, boldu. Hop, kres kes taze. Tent ruhsat var, tent yok ha lekin. Tent yok ha ki buna ha? Tent yok. Narh kaç indi buna? 13.000 çeker. 13.000? 12 gündür soruyor bize. Kemi var. Kemi var. Kaç indi pulu var sizin? Nah, işte sana var hemen diyorlar. Beruradı 13 bin göt veriyoruz. 13 bin göt veriyoruz. 11 yan tepesi? 12 bin tepesi. 12 bin çıkış oradı, gelişemiz. Telefon numarayız? Telefon numarayız? 97'lik. 839. 35-36. Motorda iş yok. Motorlarda iş yok. Kadoo, inmalar yaşa. Tenti var mı? Tenti yok. Generalini veriyoruz mu? Ruhsatı var. Ruhsatı var. Barter koruyoruz mu? Maşinaga barter bor ha? Bo'ldi, xo'p. Xo'p do'stlar, 2010-yil Hyundai Porter avtomobili. Bortlisi bu ham. Kraskalar qanaqa ekan buni? Kraska toza, dizeldami? Dizelda borti uzunidan. Borti uzun. Bunga qaraganda borti uzun. Chunki buni borti 318. Ha, uniki 280. 1 tonnali yuki ham orqada spalni yo'lligi hisobiga. 9'a 10, 338 bin yürge hemen. Kendisiyle var, sizinle patakere, bakkavoy, magnetofon. 26 tane falan mı? 29 tane gerek. 26 tane motorda. Yürge. 338 bin. Bir kol mu bu peki? Kariyeden ki gen? Kariyeden ki gen boyunca türüptü. Uzizde ha? Kariyeden ki gen ise türüptü de yaptı. O'zimning kerak mana. Tent yo'q ha? Tent yo'q. Ruxsat bor lekin ha. Tentga ruxsati bor ekan, tenti yo'q mana. Bongo minaman deganlarga. Dizelisidan ham so'rashib qolyapti, tinniq mashina. Haqiqatan ham. Narx qancha endi aka buni? 12 kami bor. 12 ming kami bor. 9 g'on ekan ha, yili. 9 g'on. Qancha puli bor sizda aka? 10 ustida. 10 ustida chiqursin ha. Variantir qila olamizmi? Qilamiz ha. Bir yarımını versek, yarımını bir iki ay çoyga? Bir iki ay diyeceğim. Bir iki ayga kütü verirlerimiz ha. Mesela 6000 pulu olsa, bir nesas olsa, sotamandıp, patkınca kütü verirlerimiz. Bol oram 6000 versek. Hop, maşında olsa, bir jentere kobold şuna koşuyan. Maşında yok ama bana. Telefon numaramız? 33'lik. 138. 61-61. 61-61'e kongraklı orası da. Kreska toza dedi ha? Toza. Kreska toza. Maşına turgan maşına işletilmeyen başta. Ha, maşına turgan mı bu? Minilmeyen onca ha? Minilmeyen başta. Bu oldu. Tenti yok, tent ruhsatı var. Şimdi bitti metan koyulsa bu oldu yakın da. Ha, bu oldu. Özü metan hem 133 TL yok. Prem uçuş oraya. General ne verirsin bunu? Ha, belli. General ne bu ara? Özüm zancı olma. 50 rakam duyuyor mu bunda? Ne oldu? Ne oldu? Hop, 2015 yıl Kia Bongo avtomobilini kapalaklisiden sonra geldi bu sefer ha. 1 tonnalik kapalaklisi. İkide zapas gibi olun. Halatı da. Halatı yakşı. 2015. Bana. Bana balantligi. Ramal gülüsü tınlık. Ramaz vabşi. Bongo oynayman ise bana 1 tonnalik. Ondan kupam yürümeyken fakat avtomat karokta sizinle pata girip ondan taşka rol kondisyoneri ulasın magnetofonu geçe işledim. Bulut sorkalıyım. Telefonda gelirseniz bu arkada joy tepelerden joylari bor mana. Bakoy avtomatiki kulüplanladı bunu esseyiz. Hazır kalit yapıklıydı hesabıya esse işlemeyen avtomat. Ayrı bakları bor. Bak. Ne iş tarası okuyor bak? 10 tarası okuyor ha? Kaç yürüyen ödü? 47 mi ya? Kaç yedin bunun arka? 14 yarım. Kaç pulu var çıksın? 13 pulu var çıksın. Geliştiriyorsun ha?
13 tepasida berilaveradi. Telefon nomeringiz? Men kirib qoldim, aka. Bo'ldi. Telefon nomer? Telefon nomer bor. Bitta ayting, hammasiga bo'lsin. Ha. 97lik 272 10-23 ga chiqishaveradi. Kelishtirib beramiz xudo xohlasa. Bunda yili nechchi? 14. 2014 yil Hyundai Porter avtomobili. Sal yili yangiroqdan so'raganlarga mana yili yangiroqlari. Metallari bor. Baloni ham uniki ham katta balonlarda, ya'ni baland qilib qo'yilgan ikkita bitta zapaska baloni bor. Buni kraskasi qanaqa buni? Qulibmi bu? Qulblab qo'yibdi. 1 tonnalik bu ham. Ko'rasizlar, bunga nisbatan bu ancha baland. Sabab baloni katta buniki mana. Qulibku? 201 000 yurgan. Xo'p, konditsioner bor, sindan patagirib, va qo'y qizidi, orqada joy, 33 talik motorda. Hamma yo'q ishlaydi ekan. Tentga ruxsati bor. Pulida qo'shib bersalaring, tentda tentini abdenni qilib ham sotilaveradi bunda. Ya'ni, tentlari ham bor. Narx qancha endi buni? Narx qancha aka? 14.5. Kami bor. 12.5 tepasi. Kelishamiz. Variantga bormi bular? Yo'q, variant yo'q. Mashina bo'lsa, parterga? Parter qilaramiz, ha. Biror 7000 berib, chipchasi yetmay qolsa, qilib beramizmi? 1-2 oyga. Kelaversin, kelishaveramiz, ha, ustida. Bo'ldi. Hammasiga bitta nomer. Ha, bitta nomer. Aha, shu. Buchi, bu necha yil? 2008. Olib keldingizmi kalitini? Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Solinglar, yaxshimi? Xo'p, 2014 belgisi ham 14 da buni. Shuncha ko'rsatib qo'ydim 33 talikda. Mana saloni, ko'pchilik saloniga qarab oladi. O'shancha iloji borsa salonni ko'rsatib ketishga harakat qilyapman. Qo'lliklari bor, albatta. 2014. Buni necha dizelini? 2008 yil Kia Bongo avtomobilini 1 tonna 200'ligiden soruyorlar bize bana. 1 tonna 200'ligi en uzunu, yani 3'ü 40'ligi. Sebep orkada joy yolu yoksa var gibi, şu an çok uzun. 3'ü 40. Zapaske balonu bu. Metan kop koyu gemini. Motor Star X mi bu? O'ziniki, ha? 38 talik, ha? 38 talik. Mana 1 tonna 200'ligi. Qiziqqanlar bo'lsa, 1 tonna 200'ga qiziqadiganlar bo'lsa, mana ko'rishlari mumkin. Bazalama savdogarlari tarzda yonlari. 245 ming yurgan mana. Sidina Patakirov, ya'ni Sidina qizida, Bakoy qizida, tepalarda ulkilari bor, konditsioneri bor. Xullas, roldiragi lukka qilgan joyi. 38 talik o'zining motorida, orqasida joy yo'q hisobiga, borti uzun. Tentlari bor, xudo xolasa kelishtirib beradi. Tentni, ya'ni addenni sotiladi tentni. Qo'shib beriladi. Kelsalaring bo'ldi. Kraskasi bormi aka buni? Yo'q. Kraska yo'q. Ha, bortida bor xolos, ha. Narx qancha buni? 12.5 ming. Kami bor. 2008. 1 tonna 200'ligi. 12.5 ming kami bor bularda. Xo'p, kelishtirib beramiz buni ham, ha. 10 tepasi chiqaveradi. Zichib chetmi qolsa variant qila olamiz, ha? 11 tepasida bo'ldi. Telefon nomer ana bittami? Ishlaydi-ku nomer. Yana bitta nomer. 90lik 217 7741 ga ham chiqaveradi. Bu necha yili? Bu ham 8, ha? 2008 yil Hyundai Porter avtomobili.
Starex motor qo'yilgan, metan propani ham bor. Metani ham propani ham bor 1 tonnaligi. 2008 mana. 380 ming yurgan. Konditsionerlari bor, bar-bar o'rtada, orqasida joy. Barni ko'tarsalaring, ya'ni sedina bo'ladi, 3 kishilik bo'lib qoladi. Elektropaketlar, balon holatlari. Bortun uzunligi 285, metani bor, orqada propani ham bor mana. Mana prodyoximizning yonida mana shu avtomobil eshigi ochilib turibdi. Shu yonida mashinalarni to'liq tekshirib berilyapti akalar. Mashinalarni kraskasini to'liq tekshirib berilyapti. Bundan tashqari yana muslar yaxshi. Narsalarini tekshirib berishyapti. Qidiruvga kelinglar. Holat. Metan bu yoqda ham bor. Ip yoqmi turing. Orqasida joyi bor. 2008-yil. Bu ham 12 yarim. 12 yarim. Bu ham kami bor. Generalni bitamki? Bu ham bunda nima bo'lsa o'sha narsa bor. 11 da atrofida chiqib ko'radi bu ham. 11 tepasi. 11 tepasida. Kelishamiz, chipchet emasa varanda qilamiz. Mashina bo'lsa yangiga barter bo'ladi. Mashinalarga ham barter bo'ladi. Ular hammasi kosmetika bo'lgan. Kosmetika bo'lgan. Mana holat. Strashni udar nimasi bo'lmagan. Starex motor qo'yib, metani, propani bor. Xo'p, 2008-yil Kia Bongo so'raganlarga yana bitta Kia Bongo avtomobili, metani bor. 1 tonnaligi tent ruxsatlari bor. 233 ming yurgan. Rol regulovka bakovoydiki, ya'ni avtomatik qulflaydi, orqada joy, o'rtada bari. Konditsionerlari bor, sidina fadari, bakovoy qiziydi. 38 talik aka bu? 38 talik? 38. O'zini motori, ha? 38 tal o'zini motori, tenti yo'q. Tenti yo'q. Ruxsati bor. Ruxsati bor. Bugun dam chiqib ketdimi? Zadnik amir ishlaydimi? Zadnik kamerasi ishlaydi. 1 tonnalik. 285 uzunligi. Buniki ham. Qarindagi, qarindagi Sparkning sinish. Qo'g'oz qilib o'zimizni yo'qamiz. Qarindagi Spark. Bizning qo'g'oz. Mashina o'zimizni yo'qamiz, degan shartlarimiz bor. Barcha shartlar. Barcha shartlar. Qonunda qaror bor. Kraska qanaqa ekan bunda? Toza ham kraskasi. Udar bo'lmaganmi strashni? Bortlari ham yaxshi, ha? Tenti yo'q. Narx qancha? 10 ga naqqa berib beramiz. Naqqa 10 ga berib beramiz. 9 atrofida bitmaymi ekan mashina? Avtomat bo'lmasmi, avtomat? Varianti bormi ekan? Yo'q, varianti. Variant yo'q. Mashina bo'lsa ustiga? Yo'q. Barter ham yo'q. Barter ham yo'q. Faqat narxga 10. Bo'lishi. Chipcha. Chipcha 9 tepasi deganda, 9 yarim atrofida. 9 yarim dan baland. Kelishasiz-da, xullas, ha? 9 yarim atrofida chiqishroq qolgan kelishaverasiz. Tenti yo'q shu holatda. Telefon nomerimiz 99 99lik 493 493 1449. 1449 ga chiqishveradi. Aka, o'zingiz minganmisiz? Generalni berilamizmi? Nechta tonna bosgansiz aka bunga? O'zim 1 yil bo'lgan bo'lsa, 1.5 tonnadan oshib bosmagan. Ha, 1.5 tonna ortiq bosmagansiz, ha? Qilt etmaydi lekin, ha? Ortiqcha rasxod, xadavoy motorlarida ish yo'q, ha? Bo'ldi, ha. Xo'p, 2015-yil 1.200ligidan yana bitta sumka qilamiz. Bu nima bu aka? Furgon, ha? Furgon metallari bor. 1.200. Kiming 15 mana? 275 ming yurgan. Bu 33 talikdanmi aka? Roli qiziydi ekan, konditsioner bor, sidina fadagi. Ikkov bakov ham qiziydi ekan, ha? Rolda regulovka. Orqada joyi yo'q hisobiga uzun 340 ligidan, ha? Tepada monitor.
2 metre belendiği. Bortunu belendiği 2 metre eken ana. Ancha yuqoriladi eken de bu musa? Balon holatlari. Bitta resol qo'shtirilgan yuk. Bitta zapaska balon bor. Mana. İkkita chirog'i bor. Doskadan qilingan tepalari. Aldırı sol. İsuzi balon. İsuzi balon ha. Şu anki balant bu turtken de anca ha. 17 yaram balon. 17 yaram balon. 12 kuba. Az 12 kuba ola da bu ha. Katta kılınga. Katta kılınga. Narh kan çende ki bunu? 15 yetti. 15 yetti. 15.700. Yili ama 15. Yili 15. Kama borligin ha. Kip çöt veram. Kan çende ki? 10 turlu atrafda? Yok yok 15 tip aslında. 15? 15 turlar gibi veram. 15'ten tepe diye geldin olsa 15 turla olsa gelişemiz. Yani birisiniz telefon arka gelse bu la. Telefon numarayız? 99'lik 92-54-88 92-54-88'e alakaya çıkış uğradı. Geliştirir veririz. Varianti var mı ki gitme geldin? Evet, veririz. Bir iki bölge varianti veririz. 10.000 versek, o geldin varianti veririz. Kayırdık özü bu? Hoca bu. Hoca bu. General ne borak ya? General ne borak ya? Kraska udar budar bo'lmagan toza deyapsa. Xo'p. Xo'p, 2017-yil Kia Bongo. Hyundai Porter so'raganlarga yana bitta Hyundai Porter avtomobili yangisidan. Dizel bu ham, ha? Dizel. Dizel. Nechta rasxod qilyapti aka? Rasxodi 11.5 km litr. Litriga 11.5. 11.5 km litre deyiladi. Endi uni esa 9ta, 8.5, 9ta atrofida. Yuziga? Ha, mahallaning ichida. Aerobaklar bor, 33talik. Mana ko'ryapsizlar, avdi sistema addenni, ya'ni qolgan sistemalar addenni, konditsionerlar, pechka nimalari bu yoqda, magnitofon. Xullas, bor, hamma yo'q. Orqasida joy, o'rtada bari bor. Yurganini hozir ko'ramiz mana. Akamiz o'zi kalit qo'shib beradi shekilli. 128 112000. Ha, 112000 yurgan ekan. 112849000 yurgan ekan. Haqiqatda o'ziniki ekan, yurgani ham. Kraska ham toza aka. Bitta resol qo'shtirilganmi? Yo'q, bu anaqa bo'lgan. Boshqa nima bo'lgan? Bort qo'yilgan. Qo'shin baliq toshiydigan bo'lgan, sonra bort qo'ygan. Anjum bu usulinli. Sulinni bo'lgan ekan-da o'sha. Nima, resoli. Resoli sulinni. 1 tonnalik. 285 dan, ha? Uzunligi. Bemalol 2.5 tonna oladi. Mana metrik ko'rsatib, toza bu bortni ham ataq ochib qo'yganmiz, mana ko'rsin deb. Kirib ketmagan degan hisobda. Bo'ldi. Tenti bormi aka buni? Tenti? Tenti yo'q. Eshiklar, qarang buni yopilishini. Yangi narsa yangidagi baribir. Yangi Vipskadan. Narxi endi buni. Narxi 17. 17. Kami bor. Salpa. Qanchasi bilamiz, yetcha-picha yo'l kirasiz. 16 tepasidami? Albatta. 16 yarimlar atrofida ekanda, mo'jalam. Endi chiqishaversin. Kelishaversin, ha? Ustida mashinasi ustida minish ko'rib olaveradi. Notariusda salaveramiz. Nomimizda mashina. Ha, o'zingiz nomingiz? O'zimizning firma. Ha, firma ham bor ekan, uchtami bu? O'zimizning firmada. O'tkazib beramiz. O'tkazib beramiz. O'zimiz Koreyadan olib kelamiz, birinchi qo'limiz. Ha, o'zingiz Koreyadan olib kelasiz. Hozir aka sizdan savol prosa bilib o'tib ketaylik. Kelyaptimi, kelmayaptimi? Yo'q, hozir kelmayapti. Hozir yopilgan, ha? Yo'q. Kiyaga ham bir yil oldin kelgan bular. Ha, bir yil oldin kelgan. Joyda kelgan. Ha, bir qo'l mashina ekan, demak o'zingizda. U minilmagan, kelgandan beri 600 km yurdi xolos. Bu yerda. Ha, bu yerda, O'zbekistonda. Xo'p, telefon nomeringiz? 99lik. 99lik? 089 089 76 76 12. 12 raqamiga qo'ng'iroq qilishaveradi. Variant qilamizmi bunga? Ozmoz yetmay qolgan joyiga. Ozmoz yetmay qolgan joyiga variantini qilib beramiz, xudo xolasa. Variant emas, shunchaki nasiya qilib beraveramiz. Bu variant 5%. 5% bunaqa kerak. Bo'ldi, xo'p. Bozoringiz bersang aka, sog' bo'ling. Xo'p, 2008-yil.
Kia Bongo avtomobili bilmem 5-inchi bo'lsa kerak 8lardan. Xo'p, metallar qo'yilgan, 1 tonnaligi bu ham. Resullarni hozir ko'rsatamiz. Qo'shilgan, qo'shilmaganmi? Mana 2008 377 000. Tepalarda joy, orqada joy bor, o'rtada bar, konditsioner, sidina podagri, bakoy. Xullas, hamma yo'q bor. Bu nima bu? 38 talik o'zining radio motori aka. 38 talikmi? 126 talik. A 26 talik. Bu qo'p. 126 talik bo'lib chiqqan bular. Bungo. Qo'yganmisizlar? Yo'q, mol. Tepasi bo'lib chiqsa yozib. 126 talik. Motorda ekan. Metan qo'yilgan mana. Tent ruxsatlari bor. Ko'pchilik so'rayapti, qaytada kesilgan bo'ladi deb. Bularda shu metda bo'ladi. Mana shu yerda 30 sm bo'ladi. Hozir nimasi bo'lib qolsa, termizlisi bo'lib qolsa, termizlidan ham ko'rsatamiz ajratishdi. Tenti bor. Tenti bor, ha? Tenti bor ekan mana. Narx qancha endi mana? 11.5. 11.5 ming. Kami bor. Zashni bor ekan tagida. Xo'p, 11.5 ming kami bor. Bozor narxi qildim aka. Nech pul qilishdi? 10.5. 10.5. Bermadingizmi 10.5 ming? Tepadami, yuqoridami? 10.5 ming. Qancha ming? Nomerini yozib olasiz. Ha? Nomerini. Ha, tugatib olay oldin savol javob. Nomerni yozamiz aka. Sotamiz. Kelishtirasa? Kelishtiring. Bermaganingizga berasizmi o'zi? Qo'llar atrofida chiqsinmi? Yo'q. Tepasidami? Bo'l, telefon nomeringiz? 90-lik 780 67 42 eski so'radi. Variant qila olamizmi? Variant yo'q. Mashina bo'lsa barterga. Bora barterga. Yangi Damas bo'lsa barter qilib kel. Yangi Damasga barter bor. Generalni berasizmi? Bu 40 Farg'onaniki. O'zingiz ham Farg'onadan. Yosh yetdami? Mashina. Bo'ldi, hop. Tentini ham qo'shib berasan? Ha, xudo xolasi. Xo'p, 2010 yil Kia Bongo so'raganlarga mana Kia Bongo avtomobilini 3-chi 1 tonna 200 ligini syomka qilishdi, boshladim mana. Kapalakli bo'lgan ekan, adashmasam bu oldin. Shu kapalakli bo'rtli holatida turgan. 2010 mana. Tepalarda joy, orqasida joy. 715 ming yurgan mana. Kondisioneri bor. Sidena bakovlari qiziydi. Mana holatlari. Rasul qo'shtirilgan ekan. Akalar. Jiddan svarka bo'lgan ekan adashmasam. Mana shunday. Bir tonni 200 ligi. Bo'rtun uzunligi 3.20. Narx qancha endi aka buni? 12 ming kami bor. Biz o't beramiz. Biz o't beramiz. Qancha o't bera olamiz? 12 ming, 11 lardan chiqsinmi aka? Narx puli bor, ishda saniyman degan. 11 dan tepami? 11.5. 11.5ga demadik. Ha, 11.5 kirdi. 11.5 da tepasi deganda. 12 dan necha tushib berasak endi, xullas ha. Mana shunaqa. Ja ko'p ham bas ekan. Mashina, butun mashina. Butun mashina. Xo'p. Telefon nomeringiz? 91-lik 499 1882 hech qishuradi, kraskasi toza. Ayb yo'q, umuman rasxod yo'q, ha. Xo'p. Xo'p, 2008 yil Hyundai Porter avtomobili. Salarka bu. Metani yo'q. Metani yo'q, salarka degan. Mana mashina tiniq holatda turibdi. Hozir bir boshdan ma'lumotini berib sizlarga aytib o'tamiz. Ovozini o'chirib qo'yamiz endi, ha. Ha. Xo'p, bortlisi. Nechta rasxod qilyapti, aka? 8 ta rasxod qilyapti.
Ay, şim yaltıla yaptım işte. $238,000 yürüyor bana. Kendisinin de var. Avtomat karokke. Bak oyları, sidinalar yenge. Bak bu kız. Kızıydı poluhiler. Bu yerde rol regulopkası. Orkada joy. Bor bana. En lüksü. En lüksü mü şu? Ha, tamam. 2007'de. Tent ruhsatları var. Tent yok ha hazır. Tent yok. Tent yok. Tenti yok. 1 tonnalığı. Neç pul endi bundan haka? 10.000'den alıyor çünkü. 10.000'den çubur amız. Kanca çubur amız? 9'lu atrafı da? $400 çubur amız. $400 ha? 9 tepesi de yakında ha? 9 tepesi de. Variantların var mı? Barter var. Barter var. Variant? Devu maşına gel. Variant yok. Bank'tan haberi uğradı. Bank'tan haberi uğradı. Kanca kapasaya ama? Yani koyanını da. Kanca yetmezse koyanını bank'tan. Haberler. Ha, özlərin banklarım var. O yüzden haberler hadi. Hop, telefon numarası 93'lik. 646. 66. 66. 61. 61. Fakat bankta vadeli bo'lish kerak. Vadeli bo'lish kerak, ha? Mashina juda tiniq o'rtoqlar. Hop. 2004 yıl Kia Bongo sonra geldiler ki bana. Kia Bongo avtomobili. Metalları var. Kraske pol ne bu gen? Holati. Tent ruxsati var. Tenti ham bormi aka? Tenti ham bor, ha? $157,000 yürgen. Kendi seninle var. Çiğolları yenge arkada joy tepede barları var. Ne için bilin de ki bu? Boluş 9. Boluş 9 mu? Kami yok. Çöp çöp ilis misin okumaya mısın? Telefon okulu şey gelişez. Gelişeniz 3-9 geldi. Köpçeli telefon okulu ki yine 31'dir kendi. Şu real ne? Hani, 9000 kami yok. 9000 kami yok. Variant alalım mısın? Kaç pul versek variantı verirlerimiz? Yarımını versek yarımını variant verirlerimiz mi? Bu da iki çoğu ya? Bol orada. Yarımını verseklerin yarımını variantı verir orada. Moşuna halatı yaksak ya motor işleri yok. Hadi oyları zor ha. Özünü motoru yapabilirken. Özünü motoru yapabilirken ha. Motor 38 tane mi? 138 tane. 138 tane. Remi motor. 200 mi? 57. 57.000 yürüyen. Hop. Moşuna basıyor mu keliş oranız? Yok. Moşuna gelmez mi? Moşuna gelmez ha. Telefon numarayız? 93'lik 641 38 36 qo'ng'iroqli so'radi. Yarimini bersa, yarimini ikki choyga qilib berasiz variant. Do'stlar, eshitdilaring? 9000 bir so'm kam yo'q deyapti. Yarimini bersalaring, qolganini variant qilib beradi ekan 3-4 oyga. Mashina polni kraska, aka. Polni kraska bo'lgan. Strashni udar bo'lmagan lekin, ha? Bunaqa narsa yo'q ekan. Hop, 2011'ga 12 Hyundai Portier avtomobili. Bu termiz mi? Terma butka da. Terma butka. Hala denek yok tepada. Metallar var. Balon kanatlar. Ramaları zapaski balon hepsi koşturulgan. 2'te 80 talik mi bu? 2'te 80 talik. Bir tonnalik bu ya. $271,000 yürgen.
Narlar, orkada joy. Kendisiyle geçe borsa dinapada girip bak oy kızıydı. 26 TL mi bu? Uzun motor? Ha, StarX koyulgen ha? StarX motor koyulgen. Metan parapan görüşü için mucallengen. Az metanı var, parapan yok ha? Koy bir sabah olur adıken, bir mal olur. Hop, narh kançın da kemi? 14 mi? Kemi var? Bozor narh kıldım? Yendi geldiyiz ha? Kança pulu var çıksayken, narh pulge? 10.000 atrafıda çıksa sonra. Telefon numarayız? 91'lik 667 92.02 Maşina bu sefer barter kol oramız, üstüye geliş oramız ha. Kras kebap, udar bop, straşnik altı bulmak ha. Fakat buferi de var mı? Fakat buferin özü de var ha. Hayırdı gözü bu ki? 6 arlı. General ne bulan? Bulan ha. Hop. Oldu. 2012 yıl. Hyundai Porter avtomobilini xaladenlik listadan metalları var. Bu bilan bir xil fakat tepada xaladenligi var bunu. Hozir iloji bo'lsa sizlarga yana tanishtirib o'taman. Buni ko'pchilik olganda mana shu yerga ahamiyat bersalaring, kesilgan, kesilmagan bilsalaring bo'ladi. Buni xaladinning tepada refrigerator bor, demak xaladinning ishlaydi. Zapas kebabı oldu. Arkada cihazlar, ortada bar, kendisinin yer 125.000 yürgen. Elektro paketler bu yolda bana. 26 TL ya? 26 TL motorda. Narx qancha endi buni? 11.000. 11.000? Kami bor. Qancha puli bor sizning narx? 10.000'den balant çıkıyor. 10 tepasida çıkıyor. Variant kılamız mı? Maşinalar bulsa geliş oramız. Haa, maşina bulsa barterge bor. Telefon numar? 99'lik. 99'lik. 603. 603. 83-63. 83-63. Kasmetike bugün? Bugün kasmetike. Kasmetike. Straşni bulmak ne? Udarı. Ya udarı yok. Ya yani udarı yoktu maşinanda. Udarı yok. Udarı yok ha. Generalini bulan mı? Bu afurmuz bulan. Ut kızar mı? Özgü generalini yok ha. Hop. O zaman basın. Hayır olma. Hobi 2011 yıl Hyundai Porter avtomobili. Bu fara uzunligi bas ekanlar, qo'yilib da. 20 nika bu. 2020 faralardan qo'yib qo'ydi. Balonlar yangi, tent ruxsatlari bor. Tenti ham bor. Metan qo'yilgan mana. Rama holatlari ham tiniq holatda turib, kesilmagan. Umuman. Bortini ko'rasizlar, bortining uzunligi 285, 1 tonnalik Hyundai Porter avtomobili. Tayyar tenti bor bundan bu yoqiga endi. Ishlatsangiz bo'ladi chunki tentli bortlari bag'i yomg'ir mavsumi ham kelyapti. Tenti bo'lsa, xolagan petingiz tentini qo'yib, xolagan petda tent yig'ishtirib qo'ysangiz bo'ladi, ha. 11 ekan bu. Farasini ajratib qoldim men. 8 sallar ekan. Bo'ldik. Chexollar mana, yangi deb qo'ygan tom qismlariga ham polni berilgan, orqada joy, vishilkasi yo'qda. Mana holatlar, magnitofonlar yo'q, konditsioner bor, lekin sizning apadagiga Baku qiziydi, bundan bu yoqqa endi kerak bo'ladi. Rol bu yerda lukka qilsangiz bo'ladi. Qancha yurgan o'zi bu aka? 133.000 yurgan. Elektr paketlarni ko'ryapsizlar. Avtomatik oynalarda qulflanadi o'zi avtomatik. Narx qancha endi aka? 13.000. Kami bor, 11 ga 13. So'rayapsiz. Qancha puli bor chiqsin? 12
tepası. 12-nin tepası. Agar tent kerak emas bo'lsa, minus qilinadi. Ha, tent kerak bo'lmasa, olib tashlab minus qilinadi. Bortida sizni ishlataman desa. Xo'p, telefon nomer? 91. 91lik. 3-tabi. 111. 3782. 3782 ga qo'ng'iroq qilish o'radi. Kraskasi? Yaponiya kosmetika. Kosmetika bo'lgan-a bular, ha? Motor 26 talimi? Motor 26. Ha. Kaltak yok. 126 talimi motorda mana. Akkumulyatorlar yangi, balonlar yangi. Akkumulyatorlar yangi. Tent-endi o'zi ko'rinib turdi yangiligi. Hamma yangi. Farallar ham yangi. Endi faralni 2020 farallardan o'qib qo'ysa, yangicha yipiska da. Xo'p, 2008-yil Hyundai Porter avtomobili. Bu ham tentga ruxsati bor, tenti bor mana. Yangi tentlar qo'yib qo'yilgan. Balonlari yangi. 2008-yil mana. Kojinni charm tom qismlariga ham tortib qo'yilgan mana. Qo'lliklar bor, rul regulovka 250 tormi yurgan. Konditsioner sidran podagrev. Bundan bu yog'iga endi kerak bo'ladi. Chunki sidranni issiqqina yurishingiz o'zingizga yaxshi. Magnitofonlari, Bakoy qizidin tumanli kunlar kelyapti. Baribir Bakoy ham qizish shart. Elektr paketlar bu yoqda. Itam bor. 1 tonnalik. Tepa yig'ishtiriladi addenni bo'lib. Bitta, ikkita, uchta miqib bor ekan mana. Nima u? Narxi. 12 dan tushib beramiz. 11 11 tepasida ekan bu ham aka. Mashina toza. Mashina toza, agar tent kerak bo'lsa, tent olamiz. Ha, tentda minus qilaveramiz, ha? Tent kerak bo'lmasa, tent yechib olib qolishaveradi ekan. Minus qilib tashlashaveradi. Balonlar turuvi ham yangi. Oldi ham yangi. Endi keldi. Qo'ng'iroq qilaversa, kelishtirib beradi narxini xohlasa. Xo'p, 99-yil Kia Bongo so'raganlarga, mana Kia Bongo avtomobili. 1 tonnaligi. Balonlar o'rtalik, rabochiy balonlarda resollar qo'shtirilgan, uzunligi 285, 1 tonnalik Bongo, ha? Tent ruxsatlari bor, tenti yo'q lekin. Tent ruxsati bor, lekin tenti yo'q, holati ideal. Ishlaydi, ishlab turgan mashina, ha? Aka, olib chiqqansiz ishlab turgan. O'ynakka nima qilgan aka? Tosh tekkan. Oynaga tosh tekkan. Ko'rib qo'yamiz. 159 ming yurgan. Konditsioner bor, sidina podagrev o'rtada bor. Tepalarda ham yuklari bor. 38 talimi aka bu? Motor 38 talimi? Ha, Starex qo'yilgan. Starex motor qo'yilgan. Metanga, propanga yuradi. Hozir metani bor. Propan qo'yib olsangiz bo'ladi. Narxi? 8 dan tushib beramiz. Bo'ladi-qani. Bo'ladi qon 7.5 ming bo'lsa, naq bo'lsa, Kia Bongo'ni sotib olamiz. Pul zarur. Срочно, а? Ortiqcha sarf xarajati yo'q. Telefon nomeringiz? 660 3230 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Xo'p, dokumentlardan muammo yo'qmi? Yo'q. Qayerdagi bu? Marvulonniki. Generalni ham beramiz? Beramiz. Generalni ham berilaveradi. Mana 7.5 ming naq bo'lsa, sira sotiladigan pul zarur deyapti. Срочно Kia Bongo 1 tonnaligi. İşi yok, ortiqcha rasxoti yo'q deyapti. Mashinaga ham barter qo'yaveramiz. Mashinaga ham barter bo'laveradi. Qayerda turizmaningizni? 2009-yil Hyundai Porter avtomobili 1 tonnaligi. Bortlisi. Dizelda ekan, zapaska balonlar bor. Ichkarilari 1 tonnalik. So'raganlar bo'lsa, mana 1 tonnaliklari. Bir
225 min yürgen. Orkası da joyları bor. 26 talik. 26 talik mi ki motor? 26 talik. Pulli bor. Orka sensör bor. İşledi mi sensör? İşledi aga. Tent ruxsatları bor. Neçe rasot qilyapti? Rasotim deyman, ya Karaydan keldi. Nima qildirdi? Shu bu. Ha, Karaydan keldi, olib chiqdilaring. Qaryatga qaradi. Ha, shilingan joylarni avani turlarlar. Shilingan ham yo'q, shu orqa turma turib ketgan ekan kraskasi. Ha, ha. Xo'p, necha pul endi? 11 deyapti. 11. Kami bor. Qancha puli bor sizda, aka? Onda tarafta şu şartın? Alçıbar var. Gelişeceğiz kogan ha? Variant kullanmıyor musun? Yok variant. Barterge? Yok barterge. Barterem yok. Fakat nahke. Telefon numarası? 91'lik. 680 17. 07. 07'ye konu olarak nişor adı. Geliştire veririz nahkına. Bir strajını bugün cıva yok ha? Yok ya. Bir kulağı tenti var mı? Şu halatta. Yıl. Honda Porter avtomobili. Metalleri var. Termos. Firma butka zapaske balonları. İki de zapaske balonu var. Hazır kursarda butamız. Bir baştan. Kraskası? Yok ha kraske. Radnoy mu? Radnoy kraske de 173 min yürgen rol reglokke, orkada joy, ortada bari bor. Sizin apada girip, bakalım kızı da ondan taşkarı. 26 talik mi bu? 26. 26 talik, o zaman Radnoy motoru da. Bunun halatları. Valla yenge ha? Orada durup taşarsın mı? Orkalar ya. İşte zapas gibi balon. Ramma bütün ha. Kesilmeyen bu. İşletken sekin değil mi de? Firma var mı tofu? Rasa ne metalik gün gösterdi? Barton ne alıgı? Kres kes yokken tozları sollar yaş. Bir tane bor. Kaç yuri yaptı ki? Bir zapar yok ki de? 280 euro. 280 euro. Bu nar kaç yendi? 13 bin kâma. 13 bin kâma bor. Kaç yapılı bor sizin? Gelişli oral. Gelişli oral. Ne çiğ değil? 12. 13 bin kâma bor. 11 tarafta çıkış olsun. Geliş asma o gelin. Geliş. Gelişli oral. Telefon numarız? 99'lik. 00. 017. Ha, 017. 32-97. 32-97'ye konur akıllı orada ortalar. Benim olan görüşleri mümkün. 2012 yıl 11 tarafta çıkış olsunlar. O gelin geliş asılar. Moşinanın ümmen kraskası yok. Yetmagan variant qilamizmi aka? Naqam, mashina bo'lsa-chi? Unikmi? Kia Bongo avtomobili 2012 yil. Metallar bor. Refrijerator ishlaydimi? Ha, ishlaydi. Ishlaydi, ha? Demak, hali dendik ishlaydi. 1 tonnaligi. Uzunidan. 1 tonnalik uzunidan, ha? Aerobaklar bor. Orkada joy yok tabii ki ortalar 3'ü 18, 3'ü 20 aşına katrafı da buladı. 33 TL değil mi? 33 TL mi motor? Yok, yok. 26 TL. Ha, 26 TL motor ha? Kendi senirleri bu arada yani. İşleydi, sizden pata göre. Bak o kızıydı, kullas. Ortada bari, orkada joy yok. Balon. Katta balon değil mi? Oldu balon. Balonla yenge olsun da balon. Altı uyan yenge. Hani bir taç varın çeke. Koreççi bunun. İçkerlerini. Mölke bu kendine günde. Sular oturup diyor.
Özünüz domizdan mı shunaki? General. Ha, general nedas. Strashni udar budari bo'lmaganmi aka buni? Mashina. Toza mashina, ha? Aybi yo'q. Rasxot yo'q. Kraskachi, kraska emasmi? Kraskasi bormi? Bilmaysiz ha kraskasini. Ko'rsatib bo'laveradi. Yok, kovuruyorum açma kovuruyorum. Nar, kaç yıldır ki bunu? 14 bin. 14 bin, 12 değil ha? 14 bin, kime var? Bozor narkı yiyen bunu? Yeni çıktı ya ki. Yeni çıktıyız. Kaç yıldır var çıksın? Nakta. 12 ni yarim tepasi chiqishora qo'ygan, kelin so'rasa. Variant qilib bera olamizmi? Yetmaganiga. Bir 7000 8000 pul bersa, bir ko'yga. O'zi bir ko'yga o'zi qilib bera olamiz. Gaplashasiz xullas, ha? Xo'p, telefon nomi? 91. 91lik 325. 85. 87. Mashina bo'lsa ham bartaraf qilaveramiz. Yo, mashina. Generalni bor lekin, ha? Generalni. Xo'p. Xo'p, 2007 yil Kia Bongo avtomobili 1 tonnalik. Metallar bor, 100 talik ekan. 2ta 100 talik. Zapaska bor, ramalar butun. 1 tonnalikda minaman deganlar bo'lsa, mana 1 tonnaliklar. Ha, bir taraf ochilidi qolar bu, ha? Bu nimaga maslahat qilingan endi? Nimaga moslanib qilingan bu? U taraf yukka. Gulishtirdi haddan beri vaqtiraman. Gulishtir bad olib ketdi. Kalta qo'yishlarda. Buri 84 ming yurgan mana. Bu nechta tali aka? 38 talimi? 38 tali motor. 38 tali motor. Kanisenlari ham ishlaydi-da. Qo'llilar tashlab qo'yilgan rol regulovka. Xullas bor. 2007. Narx qancha endi aka? 10 ming so'rayapsiz. 10 ming. Kami bor. 2007-yil. 2007. Qancha puli bor sizga aka? Bunidan qon gaplashib ko'rik. 9 tepasida. 9 tepasida. 9 atrofida chiqishadi, kelishasa. Telefon nomeringiz 90-lik 372 18 09 09 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Kraska bo'lganmi bu? Yo'q, kraska. Kel, ko'rsatib olaveradi-da. Bormi, yo'qmi? Ko'rsatib olaveradi. Varterga bormi? Mashina bo'lsa, variantchi. Variant ham yo'qmi? 9 lar atrofida bitib qoladi mashina. Naq bo'lsa bitib qoladi-da, kelishasizlar yana. Bilizminisini. Endi men prosta tag etyapman. Hali puli bor odamlar bilan kelishib olasizlar. Xo'p, bozorlayverdim.